San'at va yoshlar ana shunday nomlangan hisobot konsert dasturida Buxoro ixtisoslashtirilgan san'at maktabi bitiruvchilari o'z mahoratlarini ijro va raqs yo'nalishlarida namoyish etishdi. Bu dargoh buyuk-buyuk odamlarni, buyuk-buyuk san'atkorlarni chiqargan Mutavakkil Burxonov madhiyani yozgan kompozitor, birinchi o'zbek operasini yozgan kompozitor Muxtor Ashrafiy, mana Ahmadjon Ixtiyorov ko'p yillar teatrni, Buxoro teatrini bosh dirijori bo'lib ishlagan. Mana shular hammalari mana shu dargohdan chiqqan. Men o'ylaymanki, mana bugungi talabalar albatta o'sha buyuklarni izini bosib, xuddi mana shunday borib, vaqtida borib, o'zalar buyuklarga aylanadi. Ta'kidlash lozim, ushbu muassasa ko'plab san'at darg'alari yetishib chiqqan beshik hisoblanadi. Shu ma'noda tugallangan o'quv yili ham ko'plab muvaffaqiyatlarga boy bo'ldi. 100 ta respublika va xalqaro tanlovlarda g'olibligini qo'lga kiritdi. Mana shu yilni o'zida ko'radigan bo'lsak, Germaniya davlatlari, Angliya, qolaversa bir necha chet davlatlardan kelib mahorat darslari va ko'chma konsert dasturlarini o'tkazdik. Shuningdek, viloyatimizda o'tkazilayotgan, respublikada hatto o'tkazilayotgan ommaviy siyosiy tadbirlarimizda bizni o'quvchi va o'qituvchilarimiz deyarli hammasida faol ishtirok etib, yaxshi o'rinlarga ega bo'ldi. Hisobot konserti davomida xalq cholg'ulari o'quvchilari, orkestra, dutorchilar, an'anaviy cholg'ular ansambli, xalq raqsi bo'limi o'quvchilari, damli va zarbli cholg'ular orkestra, xor jamoasi o'z chiqishlari bilan barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdilar. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.